Butun respublikamizda bo'lgani kabi viloyatimizda ham o'rta asr sharq madaniyati, adabiyoti va she'riyatida o'ziga xos o'rin egallagan adib, shoir, olim, yirik davlat arbobi va buyuk sarkarda Zahiriddin Muhammad Bobur tavallud topganining 539 yiliga bag'ishlangan tadbirlar tashkil etilmoqda. Kuni kecha xuddi shu kabi ma'rifiy tadbir viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasida bo'lib o'tdi. Badiy kechada viloyat boshqarmasi va uning quyi tuzilmalarida xizmat olib borayotgan 30 yoshgacha bo'lgan soha xodimlari ishtirok etishdi. Dastlab qutqaruvchilar o'rtasida Bobur yoshlar nigohida mavzusida insho tanlovi bo'lib o'tgan bo'lsa, ular ikkinchi bosqichda Bobur shoh va shoir, tarixchi olim mavzusida savol-javob shartida o'zaro bellashishdi. Shundan so'ng ishtirokchilarning shoir g'azallari va asarlarini yod bilishlari borasidagi bilimlari sinovdan o'tkazildi. Tadbirni Qarshi davlat universiteti adabiyotshunoslik kafedrasi oliy toifali o'qituvchilari hamda O'zbekiston yoshlar ittifoqi viloyat kengashi harbiy bo'limi mas'ullaridan iborat hakamlar hay'ati kuzatib borishdi. O'tkazilgan tadbirda faol qatnashib, bilimi yuqori baholangan ishtirokchilar boshqarma rahbariyati hamda yoshlar ittifoqi viloyat kengashi tomonidan diplom, tashakkurnoma va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. O'tkazilayotgan bu kabi badiiy kechalar ulug' mutafakkirlarimiz asarlarini mazmunini chuqur anglashga, yoshlarni vatanga muhabbat, yurtga sadoqat ruhida tarbiyalashga, mehr-oqibat va o'zaro hurmat tuyg'ularini mustahkamlashga xizmat qiladi.